kimyoviy reaksiya tezligi 26 oltinchi test reaksiyaning o'rtacha tezligi 3 mol taqsim litr ko'paytirilgan minutni tashkil etadi moddaning dastlabki konsentratsiyasi 0.6 mol taqsim litr bo'lsa konsentratsiya necha marta kamayishi uchun 9 sekund vaqt sarflanadi birinchi bo'lib topib olishimiz kerak 9 sekundda qancha konsentratsiya o'zgarishini demak 1 minutda ya'ni 60 sekundda 60 sekundda konsentratsiya uch molga 3 mol taqsim litrga o'zgaradi tezlikdan biz buni bildik 3 mol taqsim litr konsentratsiya berilgan minutiga deyapti bu oltmish sekund degani ya'ni bir minut tezlik oltmish sekundda uch mol taqsim litr konsentratsiya o'zgarishiga teng bizga aytyaptiki to'qqiz sekundda qancha konsentratsiya to'qqiz sekund, koncentracia... sekund vaqt ketgan bunda qancha konsentratsiya o'zgarishini topa olamiz demak to'qqiz uchga ko'paytirsam 27 yetti taqsim oltmish qoldi endi buni yana ham soddaroq ko'rinishga kediramiz bu yerdan demak 0.45 kelib chiqadi 0.45 mol taqsim litrga konsentratsiya o'zgaradi degan. dastlabki konsentratsiya nol edi 0.45 agar reaksiyaga kirishsa nol dan ayiramiz 0.45 ni. bu yerda kelib chiqadi demak 0.15 mol taqsim litr konsentratsiya qoladi reaksiyadan keyin dastlab nol edi qoldi 0.15. demak necha martaga kamaydi bu yerda 4 martaga kelib chiqadi 4 martaga a javob bo'ladi